Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida Oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu. Yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi Oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Yunusobod tuman kengashi deputati huquqshunos Abdujabbor Ochilov. Xalqaro toifadagi psixolog Azizbek Ahrorov. Toshkent viloyati Qibray tumani Yangiyo'l mahallasi raisining o'rinbosari Rano Ergashova. Respublika nuroniy jamg'armasi qoshidagi faxriy ayollar bilan ishlash guruh rahbari o'rinbosari Olima Mukarrama Muhiddinova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Borgan vaqtimda ularni telefoniga qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Bitta ayolning ovozi eshitildi. Juda ham qo'pol gapirardi. Kim u deb so'rasam, qo'shni ayol deb gapirib qo'ya qoldi-da. Ko'zlari alam-tarab bilan xuddi bunday xavotirga tushgan odam bo'lib. Menga shubha uyg'ondi tabiiyki. Undamay qo'ya qoldim, chunki qaytishga iloji yo'q edi. Fotihamiz bo'lgandi. Yigitchilikka uya qoldim, aslida bunday olib qarasa. To'yim ham bo'ldi. Odam aqliga sig'maydigan oyjonim, ya'ni qaynonamni o'zlari yanga bo'ldilar. Meni pulim ketgan deb hech kimga ishonmay. Shundan keyin o'g'illarni qizg'onishni boshlashdi. Boshida o'zi e'tiborlari yo'q edi menga. Mehrlari yo'q edi o'g'illarini. O'g'ilni mehri yo'qmidi qaynonanimi? Qaynonani ham, o'g'lini ham. Iye. Ha. Sababi nima desam bo'ladi sizga? Mebel olib kela olmaydi. Men aytgan mebelimni olib kela olmaydi deb gapirishardi-da. Qaynonam. Shundan janjal chiqdi oxir oqibat. Har kuni sabab urush janjal. Har kuni. Kuniga urush janjal o'zidan o'zi ayb izlashni boshlashdi qaynonam. Kelin bo'lib tushgan vaqtimda. Faqat erim ket deb aytardi. Lekin ket ham bitta taloqqa axir aslida bunday olib qarasa. Meni qiynashardi. To'yim bo'lgan kuni har kuni kafe yudirardi. Xullas darvozalar homilador edim. Homiladorligimga qaramay meni qiynardi-da xullas. Ketsin degan maqsadda qaynonam. Dinimizda o'sha Burxoniddin Marg'inoniyni Hidoya asarlarida yoziladiki, va in qola ukhruji idhabi ilayki anni waqa'at baynatun va baynunatun. O'sha qancha fiqhi kitoblarimiz bo'lsa, shularda hammasi erkak ajralish niyati bilan faqatgina taloq degan so'zni o'zida emas. Balki ukhruji uyimdan chiqib ket, ilayki anni ko'zimga ko'rinma, yoki sen bilan yashamayman. Va ayollarimizga bitta ayib bor. Biz doimo 3-chi, 4-chi shaxslar aralashishidan qaytarishimizning asosiy boisi boshqa narsadasida. Nimadaki, masalan, o'sha ayol bilan erkakni bir-biriga urishtiraverish oqibatida ayollarda ham jahli chiqib, siz bilan yashab nimani ko'rdim, otamniki ketmoqchiman, onamniki ketmoqchiman desa, yigit ham jahl ustida o'rtaga 3-chi shaxs aralashib turibdi. Bor ketsang ketavermaysanmi? Sen bilan yashamayman degan so'z ajralish niyatida aytilsa ham, o'sha mubolag'aviy taloq bo'ladi deyiladi dinimizda. Va mana shu taloqning eng dahshatli tomoni shundaki, qaytadan nikoh o'qitmasdan turib yashash mumkin bo'lmagan taloq deb turib, faqihlarimiz bu narsaga baho beradi. Biz endi o'tmuş avlod vakillarini hayotidan nuqson topish haqqimiz yo'q. Biz ularni ayblay olmaymiz. Lekin mana shu istiqlol sababidan biz muqaddas dinimizni ta'limotini o'rganishga qancha hozir imkoniyatlar bor, qancha qo'llanmalar bor. Mana shu hozirgi kundagi bu yoshlarimiz bu masalani yaxshi bilish kerak. Endi o'zlarini ota-onalarini davrlari boshqa edi-yu, hozirgi davr boshqa. Biz bu masalalarni juda mohir bilimdoni bo'lishimiz kerakki, halol bilan harom o'rtasida gap ketyapti. Mana shuning uchun shu ajralish niyatida aytilgan boshqa ko'pgina so'zlar bitta taloqqa dalolat qiladi va qaytadan nikoh o'qitish sharti bo'ladi deb mana shu kitoblarimizda keltirilyapti. Biz mana shu gapni jon qulog'imiz bilan eshitishimiz kerak.
bu shunchaki gapirilayotgan gaplar emas, o'ta jiddiy bo'layotgan bir har birimiz anglashimiz kerak bo'lgan haqiqatlar. Va inson o'zini shu narsaga tayyorlash kerak. Modomiki yashamoqchi ekan, erkak o'ziga o'zi va'da bersin. Ki men Alloh xohlasa ayolimga hech qachon mana shu kabi so'zlarni ajratish niyatida aytmayman degan narsani o'ziga va'da bermasa tildan chiqib ketib qolish ehtimoli kuchli bo'ladi. Va qachonki qizlarimiz mana shu masalani yaxshi tushunishsa, turmush o'rtog'i ko'chadan kelgan paytida nima uchun falon narsa ko'tarib kelmadingiz deb turib muammodan boshlamaydi. Chunki erkagi qo'lida juda katta qurol turibdiki, o'shani ishlatib qo'yadigan bo'lsa jahl ustida oila barbod bo'ladi. Agar mana shu mohiyatni bizni yoshlarimiz hozir tushunib yetishganda edi. Kuyov bo'lmish ukalarimiz, kelin bo'lmish singillarimiz asosan 3-4 shaxs aralashuvini nima uchun ko'p ko'taryapmiz? Buni tagida ko'zga ko'rinmaydigan juda katta zarar turganligini agar biz tushunib yeta olganimizda edi. Biz ehtimol hozir ozgina hayot tarzimizni o'zgartirgan bo'lardik. Eshitishimizga qaraganda bu singlimizni turmush o'rtoqlari bir necha barobar sen bilan yashamayman degan so'zlarni aytishligini o'zi asli yetarli bir darajadagi haqiqat. SMS'ni ham hisobga olmaydigan bo'lsak ham. Lekin shunaqa masalalar borki, baralla gapirish juda qiyinda. Bu masalani eshitish uchun vaziyat pishib yetilib kelish kerak. Ki mana shu masala keyin gapiriladi. Lekin qachongacha gapirmaslik mumkin degan kattagina savol ham so'roq ham turadi-da. Qachondir gapirilish kerak-ku, qachondir bilishimiz kerak-ku, shu narsaga qarab qadam tashlashimiz kerak-ku degan shunaqangi insonning qalbini qiynaydigan bir savollar bo'ladi-da. Ana shuning uchun agar singlimiz bu borada so'rayotgan bo'lsalar, biz shu dinimiz kitoblaridan ularga javob berib o'tdik deb o'ylaymiz. Fatvo berish vakolatida emasmiz. Dinimiz, diniy idoramizda fatvo hay'ati bor. Mana shuning uchun biz savollarga javobki shu kitobdagi ko'rinish bo'yicha bir javob berishga harakat qilyapmiz. Ana shuning uchun singlimiz Alloh taolo bir eshigi yopsa ikkinchi eshigi ochib qo'yadi-da. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning zamonlarida ham o'sha hayoti bo'lmagan ayollar boshqa turmush o'rtoq qidirib baxtli bo'lganlari juda ko'p. Agar biz ayol kishi faqatgina bir erkak bilangina yashash kerak yoki erkak faqat bir ayol bilangina yashash kerak degan narsada qat'iy turaversak, ikkinchi eshigi biz boshqa odamlarga ko'rsatib bermasak, xuddi shunaqangi tahqirlanish, xo'rlash, xohlagancha ustidan kulish bizni jamiyatimizda davom etib boraveradi. To'g'ri, mana shu turmushga chiqish chiqmaslik har bitta inson o'zining ixtiyorida. Lekin singlimiz mana shunaqangi huquqlari, vakolatlari borligini baralla bilib qo'yishlari kerak. Balki o'zlariga munosib, haqiqatan mehribon bo'ladigan bir inson hayot yo'llarida uchrar. Qachonki o'zlarini muammolarini hal qilib olsalar. Lekin biz bu o'rinda xususan mana shu sohani tushungan inson sifatida biz erlardan ajrashtirishga maslahat berishga yo'l yo'nalish ko'rsatish haqqimiz yo'q. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kim bir ayolni o'zini erdan aynisa bizdan emas deganlar. Bizning ishimiz shunaqa bo'lib qolmasligidan biz doim qo'rqamiz. Ana shuning uchun juda qiyinchilik bilan javob berishga harakat qilamizki, har bitta inson o'ziga yarasha xulosa olib olsin. Maqsad shu. Inson bilan muloqotga kirishishni boshlaganda Azizbek, to'g'rimi? Uni masalan gap so'zlaridan ham u insonning qandayligi va gapirayotgan gap so'zi haqiqatmi, haqiqat emasmi, haqiqatga yaqin emasmi ekanligini ham bilsa bo'ladi, to'g'rimi? Endi hammamiz hozir bilmadim. Hammamizdadir deb taxmin qilyapman, lekin menda qaynotani gaplashish ohangidan shu narsa tuyuldiki, o'zim bo'lay, o'zgani qo'yib qo'y. Undan ham tashqari Mukarrambajon bu kelinga aytayotgan gap so'zlarini unchalar ham haqiqat deb o'ylamadim, negadir. Azizbek, siz qanday fikrdasiz? Mana shu qaynota borasida fikrlarini bilaylikda, keyin Madinaga telefon qilib, Madina bilan masalan o'sha taklif va tavsiyalarni gaplashamiz. Psixologiya nuqtai nazaridan, fan nuqtai nazaridan ko'p narsani tahlil qilsak bo'ladi, lekin bittagina o'sha teletomoshabinlar ham ko'ra oladigan, yaqqol ko'zga tashlangan bittagina misolni keltirib o'taman. O'g'lini telefon raqamini so'raganimizda, menda uning telefon raqami yo'q dedi. Aytingchi, qaysi sog'lom muhitga ega bo'lgan oilada o'z farzandining raqami otasida bo'lmasligi mumkin? Qaysi oilada? Balki rostdan ham raqami yo'qdir otada. Mana birinchi tomoni. Demak, ularda sog'lom muhit yo'q oilada. Demak, o'g'il shunaqa
muhitki o'g'il o'ziga ep ko'radi otasiga raqamini bermaslikka va ota o'zini shu darajada past ekanligini tan oladi. Yoki boshqa tomondan oladigan bo'lsak, ota biladi, bergisi kelmayapti. Nega? Chunki o'g'lining qanaqadir aybini yashirmoqchi bo'layapti. Men ikkinchi fikrga ko'proq og'igim kelyapti. Men haqiqatan ham mukarrampam to'g'ri aytdilar. Bu ko'p oilalar uchun misol bir dars bo'ladigan narsa ko'rildi-da bugun. Haqiqatan ham bitta qurbon bo'ldim dedilar-ku boshida. Qurbon bo'ldilar. Bular balki bu taxmin, men hech nima demayman. Biz doim advokatlar taxmin deb gapiramiz. Bu aniq deb gapirishga haqqimiz yo'q bu narsaga. Men aytmoqchi bo'lganim, bu meni taxminim. Bular aynan shu bolani shu qizdan qaytarish uchun aynan shu oilani tanlashgan. Onasi nogiron, otasi yo'q. O'zi qalbi yarimta qiz. O'zi qalbi yarimta qiz. Yana buni olishyapti-da, ko'ndirishib, bechorani olib, bu qiz ham nimaga tegyapti? Sababi bilyapti oilasi mana shunaqa ahvolda. Yana kim oladi meni? Tuzuqroq oila bo'lsa xursand bo'lib, bechora men shu bilan baxtli bo'laman deb tegan bu ham. Yaxshi niyatlar bilan. Lekin bundan foydalanib, bular voyiga gap, bundan foydalanib buni mana shunaqa oiladanligidan foydalanib buni kelin qilib, o'zligisini ishini bajarishib, keyin buni xo'rlashib haydab yuborishdi. Yarimta ko'ngilni vayron qilishgan. Yarimta ko'ngilni vayron qilishdi degan ma'noda ham odam bo'lishi mumkin. Teletomoshabinlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, mana shunaqa oilalar bo'lsa agar, bu ayb emas, bu xudoning hammasini peshanasiga yozgan narsasi. Men aytmoqchi bo'lganim, iltimos hurmatli teletomoshabinlar tomosha qilayotgan bo'lsanglar, mabodo qizingizga suv ichib kelsa shoshilmanglar uzatib yuborishga. O'rganinglar yaxshilab. Surishtiringlar, kim bu odamlar? Nimaga, nima maqsadda olyapti? Erinmasdan surishtiringlar. Surishtirishga ko'p vaqt ketmaydi. Chunki bu narsa taqdir o'yini bu, taqdir mana shu oqibati nimaga olib keladi, shuni bilishimiz kerak. Har birtamiz, har bitta fuqaro, har bir inson ertaga qilmishini oqibati nimaga olib kelishini bilsagina xatoga yo'l qo'ymaydi. Men shuni aytmoqchimanki, aynan qiz uzatayotganda yaxshilab surishtirib, obdon surishtirib, nima maqsad, nimaga, nima uchun, uydagi muhit qanaqa deb ana keyin 100% ishonch komil qilgandan keyin qizni uzatishsa, mana shunaqa salbiy holatlarga olib kelinmaydi. Mana o'sha bog'lanish bilan bog'liq fikr mulohazalar ketayotganda Muhammadxon aka aytdingiz, shart emas u insonlar bilan bog'lanish. Unday, lekin mukarrampani fikrlariga qo'shilgan holda men ham endi hech bo'lmaganda nimaga bunday ekanligini sababini bilishga qiziqdik-da mukarrampa. Lekin qarang, fikrlarini hali uncha boshlamasimizdan, hali uncha suhbatga kirishmasimizdan ters munosabat darhol ko'linib turdi. Ha? Jazavaga kelyapti. Ha, ters holat, ters munosabat. Muhammadxon aka, nahotki shunday insonlar o'ylamasa o'zining keyingi hayotini, birovlarni baxtsizligi evaziga o'zini qaysidir bir holatlarni hal qilib olishnigini o'ylasa-da va mana bunday kelganda nima deydi? Qo'rqoq oldin mush ko'tarar deydimi yoki o'zini beobro'yni noni butun degan ham bir maqol bor-da. Qanday izohlash mumkin bunday? Najmiddin Kuboroni bitta shogirdlari bor ekanda. Bu yigit shunaqangi pokiza yigit ekanki, shunaqangi taqvo egasi ekanki, bitta duosi bor ekan. Vali zotni ishongan shogirdini bitta duosi bor ekan. Robbiy Parvardigoro, qiyomatda meni jasadimni shunaqangi katta ko'rinishga olib kelganki, meni jasadim jahannamga qopqoq bo'lib qolsin. Mendan boshqa insoniyatdan birortasi jahannamda azoblanmasin deb doim duoda Xudodan so'rab yurar ekan. Bu yigitni duosini ko'rgan odamlar hamma hayron bo'lar ekanda. Bu shunaqangi pokiza yigitki, buni duosi qabul bo'lmasligi mumkin emasdir ekanda. Shunaqangi pokiza niyatliligidan hamma shuni duosini qabul bo'lishligi tarafida bo'lar ekanu, lekin Alloh taoloning hikmati nima bo'ladi? Alloh taoloning mana shu berilgan xabarlaridagi ko'rinishlar qanaqa bo'ladi degan savol har bir insonni ikkilantirar ekan. Shunda Alloh taolo o'zini bir farishtasini yuboribdi. Farishtasi qariya bir ayol shakliga kirgan cho'lning o'rtasida bir sarjin o'tinni yelkalariga ko'tarishga qiynalayotgan ekanlar. Haligi ayol go'yoki. Shunda
bu yigit borib, ya qariya onaxon ekanlar, kamiga o'tin ko'tarmoqchi ekanlar, men shu onaxonga yordam berib olishim kerak, ko'tarishim kerak, kerak bo'lsa olib borib berishim kerak deb, haligi onaxonga sarjin o'tin shuni yelkalariga ko'tarishga yordam berishlari hamonoq ayol o'tinni yelkasiga ko'tarib olibdi-da, chap qo'li bilan yuziga tarsaki berib, indamasdan yo'lda davom etibdi. Qarang, qanaqangi ta'sirlanayotgan holatda. Ya'ni bu inson qanaqangi ezgulikda. Xuddi mana bu singlimizning misolida. Bu shuncha boshidan musibatlar o'tkizdi, o'zi yetim. Yana farzandim yetim bo'lmasin, nogiron onasi shunaqangi bir muhitdagi, lekin qalbidagi oliy janobligi qarang-da. Bu qalbdagi oliy janoblik uncha muncha odamda topilmaydigan darajada insonni yig'latib oladigan darajadagi oliy janoblikda Najmiddin Kubroning shogirdlari shu ishni qilgan ekan. Shunda yelkalari ko'targanda haligi ayol chap qo'li bilan tarsaki solib indamasdan oldida davom etib ketgan ekan. Allohning farishtasi ekan bu. Bunga dars berdi Alloh taolo. Shunda mana shu inson o'ylab o'tirib nega degan savollarni berib oxirida Robbi Parvardigoro, senga duo qilamanki, sen jahannamni bekorga yaratmagansan. Sen jannatni bekorga yaratmagansan. Jannatga loyiq insonlar bor va jahannamga loyiq insonlar bor deb o'zining duosini qaytarib olgan ekan. Biz boshqa gap gapirgimiz kelmayapti. Madina bilan bizni bog'lab berishlarini iltimos qilamiz ijodiy guruhimizdan. Madina bilan qaynotani, endi sobiq qaynota deymiz-da. Ikkalasini o'rtasidagi munosabatda, muomalada juda farq bilinib turibdi-da, juda farq. Hozir buni ich keramiz. Nima gap bo'ladi? Ko'ramiz. Madinaxon? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, rahmat. Bolangiz bog'chaga chiqadimi? Yo'q, bog'chaga chiqmaydi. Chunki sababi bolamni boshida suv bor edi, tug'ilganida. Nimasi bor? Boshida suv. Kasal edi-da. Aha. Keyin Toshkentga, Tashkentga davolatdim. 3 yil bo'ldi mana hozir yaxshi. Shu aytganlarini qilib, dori-darmon bo'ladimi, nima bo'lsa o'zim ana qilib qaradim-da, faqat bolam bilan avvora bo'ldim. Mayli. Rohatini ko'ring, tuzalib ketsin. Bunday tashxisli bolachalarni eshitganmiz. Hammasi iziga tushib ketadi. Biz siz bergan telefon raqamlari bilan birin-ketin bog'lanishga harakat qildik. Turmush o'rtog'ingizni raqamlari deb bergan telefon raqam hozir boshqa odamda ekan. Ularniki demak o'zgarib ketgan va qaynona yoki qaynotangizni telefon raqamlari deganingiz qaynotangiz bilan bog'landik. Ochig'ini aytamiz, ularni munosabati, ularni gap so'zlari hech bir ekspertimizga ma'qul kelmadi. Ularni munosabatlari shu sababdan ham til topisha olmadik. Suhbatimiz uzoqqa cho'zilmadi. Xullas, Madina, o'zingiz ham boshida aytdingiz, bugungi kunda juda qattiq tushkunlikdaman deyaptilar. Hozir psixologimiz yana o'zlari sizga batafsil tushuntiradilar. Balkim hammasi yaxshilikka. Bugungi kunda hayotingiz o'sha inson bilan, o'shalarning oilasi bilan bo'lmaganiga, o'xshamagani ham tushkunlikka ham tushmasligingiz kerakdir. Farzandingiz bor ekan, aqli xushingiz, fikrlashingiz, muomala munosabatingiz juda ham yaxshi o'rinda ekanligini e'tirof qilishdi mutaxassislarimiz. Marhamat, yana taklif va tavsiyalarni eshitasiz. Madina xonasi. Marhamat. Uzr, kechirasiz. Aytoring. Marhamat. Mana 4 yildirki kimga dardimni aytishni bilmaymanda, ichim to'lib, dard g'am bilan to'lib ketdi-da, yolg'izmanda. Osmon uzoq yer qattiq. Bolamni boshida suvni 3 yil davolatdim Toshkentda. Hozir mana yaxshi, Xudoga shukr. Onam 2 yil bo'ldi, qandli diabet bilan davolanyaptilar-da, meni hayotimga, farzandimni ko'rib kuydilar-da, onani yaratmasin deyishadi-ku. Men ham o'zim ona bo'lib, onani qadrini bilaman. O'zimni oxlab telefon qilmadim. Tushundik. 4 yil bo'ldi, tabirni kosasi ham to'lar ekan-da, 4 yil bo'ldi. Nima maqsadda qo'ng'iroq qilganingizni, niyatingiz nima ekanligini hamma mutaxassislarimiz anglashdi, bilishdi. Yoshingiz nechida? 26 yosh.
26 yaş. 22 yaşında şunday holatlar. Mana hozir yonimda Rano xon o'tiribdilar mahallada mahalla oqsoqolini o'rinbosari. Hozir xabaringiz bo'lsa kerak televizorda onda sonda eshitib qolgan bo'lsangiz kerak. Ayollarga nisbatan juda ham bir katta siyosat darajasiga ko'tarilgan ayollarning holidan xabar olish sizga o'xshagan mana shu farzandi bor o'zi yolg'iz tarbiya qilayotgan ayollarni ro'yxatini tuzib o'shalarga yordam berishi. Ranoxon sizga chiroyli qilib hozir psixologimiz gapiradilar. Undan keyin Ranoxon chiroyli qilib tushuntirib beradilar. Qanaqa hujjatlarni tayyorlashingiz kerak, kimga berishingiz kerak. Siz vatan himoyasidasiz. Mana bu bizani hammamizni mehrimiz sizga tushdi. Sizni shu ahvolga solgan insonlarga Allohning o'zi jazosini beradi degan umidda biz. Lekin mana shuni bilingki, siz yolg'iz qolgan emassiz. Siz mana davlat himoyasidasiz. Faqat mana shuni shuning uchun tushkunlikka tushdim deganingizda jon bolam tushkunlikka tushmang. Chunki bizi davrimizda yolg'iz qolish degan narsa yo'q. Ayniqsa hozir mana 21 yil shundan boshlandi. Siz yolg'iz emassiz. Hamma Madinaxon, hozir Karampamda juda ham to'g'ri aytdilar. Men mahalladagi faoliyatim davomida sizga o'xshagan bir oilani o'zimizni himoyamizga olib, o'sha u ham tushkunlik holatiga tushgan davrda yonida turdik, to'g'ri yo'l ko'rsata oldik. Menimcha, hozirgi kunda o'sha qizimiz o'z o'rniga ega bo'ldi, o'zligini, kimligini, o'zini menini ko'rsata oldi. Uy joyini ta'mirlab berdik. Hozirgi kunda ish bilan ta'minlangan. Hayotda juda ham katta bir oldida maqsadlari ko'p. Demoqchimanki, inson har qanaqa sinovga bardoshli bo'lishi kerak, ayniqsa ayol kishi. Bu bilan siz bitta o'sha turmushingizni o'xshamaganligi, turmush o'rtog'ingiz sizga bo'lgan munosabatidan katta tushkunlikka tushib, bu fojia emas. Siz juda ham yosh ekansiz. Hali oldingizda juda katta maqsadlaringiz bo'lishi kerak. Mana Mukarrampam aytganlaridek, mahallada yashaysiz. Hozir prezidentimiz tomonidan ayollar daftari tashkil etildi. Har bir xonadonga kirib, ayollarning muammolari o'rganildi. Bu muammolar 9 ta ko'rsatkichda tahlil etildi. Qaysi ayolimizni qaysi muammosiga qay darajada yordam berish mumkin? Shu tavsiyalarni mahalla ishlab chiqib, yuqori tashkilotlarga beryapmiz. Menimcha sizning mahallangizda ham shu ishlar bo'lgan bo'lsa kerak. Hozir sizning gapingizga qaraganda, sizning oilangizda ikkita muammo turibdi. Birinchisi, onangizlar, demak, qandli diabet kasali bilan og'riganlar, ularga tibbiy yordamga muhtojlar. Ikkinchisi sizni, demak, ana shu turmushingiz o'xshamasdan va ikkinchidan bolangiz mana shunaqangi tibbiy muolajaga, tibbiy yordamga muhtoj holatdagi bir ijtimoiy himoyaga muhtoj bir oila ro'yxatiga kirasizlar. Shuning uchun hech ham tushkunlikka tushishingiz kerak emas. Inson har bitta narsadan yaxshi bir natijani kutish kerak. Mayli, Alloh mana shu sinovni beribdi sizga. Xudo xolasa, bunda ham bir hikmat bordir. Ertaga mana o'g'lingiz sog'ayib ketsa, yoningizda tursa, yaxshi o'zingizga munosib bir oilani bilan turmush qurib, yaxshi uyni bekasi bo'lishingiz mumkin. Inson o'zini faqat ezib tushkunlik holatiga tushursa, o'zini o'zi yevaradi. Shuning uchun hozirgi kunda juda ham to'g'ri aytdilar. Mahallaga chiqing, siz murojaat qiling, shu muammolaringizni bildiring. Xotin-qizlar bilan ishlaydigan o'sha rais o'rinbosari ana shu sizga hozirgi kundagi xotin-qizlarga berilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlar va ularga ko'rsatilayotgan yordamlarni yaxshilab tushuntiradilar. Mana kasbingiz bo'lmasa kasbga o'qitiladi. Ish bilan ta'minlanasiz. Uy joyingiz bor ekan, yaxshi. Demak, mana shu tomonlari bor. Bolangizni mana bog'chaga joylashga yordam berishadi. Mana shunaqa. Siz faqat yaxshilikka qarab intiling. Atrofingizda yaxshi insonlar borligini his eting. Inson mana shunaqa narsani his etmasdan turib, men yolg'izlanib qoldim, men tushkunlikka tushib qoldim desa, tushkun kayfiyatdagi inson o'zini boshqara olmay qoladi. Mahallaga albatta chiqing. Albatta mahallaga chiqing sizni. Sizni ro'yxatga olishsin. Balki olishgandir ham-ku. Mahallaning xabari bormi, Madina?
bizni temir daftarga qo'shmagan ekanda, borib mahalladan so'ragan vaqtimda o'zlarini, ya'ni faqat kotib o'zlarini qarindoshlarini qo'yishib olgan ekanda, raislar hattoki temir daftarga. Nega bizda ayollar qo'yilmagan desam, joy to'lib qoldi, bo'ldi endi deb shunaqa deb qo'ya qolishdi-da. Endi temir daftarga kiritilmagan bo'lsa mayli, Madina, har bitta gapimizni o'zini izohi bo'lishi kerak, har bitta gapimizga inson javob bera oladigan bo'lishimiz kerak. Siz mahallaga chiqib, ayollar daftariga kiritilasiz. Ayollar daftardagi men hozir aytibmanu, 9 ta yo'nalishdagi muammoli ayollar bor. Ana shularni ikkitasiga sizlarni oilangizlar kiradi. Siz mana shuni so'rab chiqing. Temir daftarda ana shu ishsiz qolgan, vaqtincha ishini yo'qotgan, shunaqa oilalarga yordam berdik. Oziq-ovqat, pul va boshqa tomonda. Mana yengillashtancha o'shaning uchun biz bu oilalarni temir daftardan deyarli chiqarib yubordik. Chunki kambag'allikdan biz o'sha o'rta hol oilaga yo'naltirdik bu oilalarni. Siz hozir endi chiqib, ayollar daftardagi muammolaringizni aytib, ayollar daftarini 9 ta yo'nalishiga sizni ro'yxatga olishadi. Albatta sizga amaliy yordam berishadi. Madina, o'sha mahalla mutaxassislari bilan balkim o'sha bizni mutaxassislarimizni til topishlari, mutaxassisliklari bir bo'lgani uchun osonroq bo'lar. Lozim topsangiz, o'sha mahalla telefonini bersangiz, mahalla qo'mitasida ishlaydiganlar bilan bizni mutaxassisimizni bog'lashimiz ham mumkin. Ana bular tushuntirishsa, ular albatta tushunadi. Siz aytdingiz, Madina, raqamlarini aytib beraman. Bo'ldi. Biz olib o'sha telefon raqamlarini Rano opaga beramiz. Siz aytdingiz, 4 yildan beri ichim dardga to'la, hech kim eshitmaydi, hech qanday bir tushkun holatdan chiqib keta olmayapman deb. Bizni ekspertlarimiz aytishdiki, sizga chindan ham mehrlari tushdi. Sizni jon quloqlari bilan tinglashyapti. Hamma sizni yoningizda, hamma sizni tomoningizda. Garchi u tomonni ko'rmagan, yetarlicha suhbatlashmagan bo'lsak ham, hammamizda narigi tomonga bo'lgan taassurot allaqachon keragicha shakllanib bo'ldi, to'g'rimi? Mana hozir psixologimiz bilan suhbatlashasiz, ularni ham sizga aytadigan yo'l-yo'riqlari, tavsiyalari va beradigan ko'rsatmalari bor. Marhamat, Azizbek. Majnunaxon, assalomu alaykum avvalambor. Alaykum assalom. Mening ismim Azizbek. Birinchi o'rinda aytmoqchi bo'lganim, Majnunaxon, tushkunlikdaman, kuchli stressdaman. Bu narsalardan siz voz kechishingiz kerak. Bu narsa voz kechishingiz kerak degan gap balki oson tuyular, lekin o'sha gapimni mana Rano aytganlardek asoslab berish uchun aytamanki, sizni farzandingiz bor va sizga muhtoj sizni onangiz bor. Qolaversa, siz endigina 26 yoshga kirgan ekansiz. Nima, insonlar 26-27 yoshda endi turmush qurishadi. Bu hech narsa degani emas, bu 26 yosh degani. O'shaning uchun mana shu 3 ta asosiy sababga ko'ra siz tushkunlikda, depressiyada, stressda bo'lishga birinchidan haqqingiz yo'q. Men aynan shunday aytaman, shuning uchun quloqingizga zirak qilib taqib oling bu narsani. Stressga kirishga haqqingiz yo'q sizni. Birinchisi, ikkinchisi, mana dardim ko'p, tinglaydiganim yo'q, yonimda yo'q deyapsiz. Yana bitta qaysidir ma'noda achchiqdir haqiqatni aytaman. Siz qancha o'zingizni men yukka to'layapman, men og'irlashyapman, men mana meni hech kim tinglamaydi, meni hech kim tushunmaydi, voy dod deb ketaversiz, o'sha cho'kib boraverasiz kundan kunga. So'nib boraverasiz. O'sha narsa bo'lmasligi uchun kundan ertalab uyg'ondingizmi, mana shukronalik hissi. Ey Allohim, o'zingga shukr, uyg'ondim. Qo'lim butun, oyog'im butun, ko'zim ko'ryapti, quyosh charaqlayapti. Mayli quyosh yo'q, qish, bulut, shu bulutdan bir go'zallik-ku axir. To'g'rimi? Ko'zim ko'ryapti. Qara qanday go'zal, mana yonimda farzandi bir. To'g'ri turmush o'rtog'ingiz yo'q, to'g'ri og'zingiz kuyibdi. Mayli, bitta sizmi bunaqa kuygan? Yo bitta sizmi bunaqa ajrashgan, bunaqa holatda o'tirgan? Yo bitta sizni bolangizmi? Tushunishim bo'yicha o'sha suv quyilgan deyapti, gipoksiya deyiladi bu. Adashmasam, meditsinada gipoksiya u umuman unga ahamiyat bermang. Toza havoda 2 soatdan aylansangiz, xudo xolasa o'tib ketadigan narsa. U qo'rqinchli narsa emas. Qandli diabetdan O'zbekistonning necha foiz aholisi qandli diabetdan yashayapti masalan?
u nima deydi, o'sha stresslardan inson o'zini xalos qilib, hayotda bir qanaqa pozitiv psixologiya deymiz-da biz, o'sha yo'nalish, pozitiv psixologiyaga asoslansangiz, agar ozgina o'zingiz yo'naltirsangiz, albatta onangizni ham o'sha qand darajalari joyiga keladi, farzandingiz ham yaxshi bo'ladi. Siz bir narsani unutmang, 5 yoshgacha bolaning salomatligi siz xohlaysizmi yo'qmi sizning salomatligingizga, bolaning kayfiyati sizning kayfiyatingizga, bolaning xohish istagi, hayotga bo'lgan qiziqish va motivatsiyasi sizning qiziqish va motivatsiyangizga bevosita bog'liq narsa hisoblanadi. O'shaning uchun siz ertalab turganingizdan birinchi shukronalikni keltiring. Men sizni noshkursiz demoqchi emasman. Pozitiv qarang dunyoga. Yorqin tomonini qarang. Eringiz sizni mana shunday tashlab ketdimi, deylik, shunaqa holatga tushirdimi, savol bering. Xo'p, bu vaziyat meni o'ldirmadimi? Demak, kuchli qildi. Kuchli qildi. Xo'p, nega o'rgandim men? Nimalarga o'rgandim? O'tirib yozing, qog'ozni qoralang. Men bunga o'rganibman, bunga o'rganibman, bunga o'rganibman va orqasidan turmush o'rtog'ingizni rasmi bo'lsa, rasmini qo'lingizga olingda senga rahmat deb qo'ying. Rasmini peshanasidan o'pib qo'ying. Sizga mana shu tajribani berib, mana shunday kuchli qilib qo'ygani uchun. Otangizni ta'kidlab o'tdingiz, otangizni gapirib o'tdingiz, onamni mana bunaqa tashlab ketgandi dedingiz. Otangizga o'zingizga savol bering. Otangiz sizni tashlab ketgani, onangiz bilan qoldirib ketganlari sizni nimaga o'rgatdi? Mana shunaqa mana pozitiv yondashib, o'sha narsani yaxshi tomonini, sizni kuchli qilgan tomonlarini ko'ring. Bu ikkinchi tavsiyam edi. Va uchinchi sizga bermoqchi bo'lgan tavsiyam, Madinaxon, siz maqsadlaringiz bilan ishlang, oldingizga maqsad qo'ying. Maqsad qo'ying, maqsadga intiling va yana bitta o'sha tavsiya ichidagi tavsiya bo'ladi. Maqsad qo'yayotganingizda hech qachon maqsaddan orzu qilishdan qo'rqmang. Kerak bo'lsa osmondagi oyga chiqishni ham oldingizga maqsad qilib baralla qo'yavering, aytavering u narsani. Orzuga ayb yo'q. Qancha ana aytadiku, eskidan qolgan gap bor. Oyga chiqma, yulduzga chiqmoqchi bo'lsang, oyni ko'zla deydiku. O'shaning uchun baland baland maqsadlarni qo'yib, yo'q, buni iloji yo'q degan narsani qilmang. Siz so'rang, yaratgan bersin sizga. U qanday beradi, u sizning muammoingiz emas. Siz u narsani o'ylamang. Siz faqat so'rashni biling. Siz faqat harakat qilishni biling. Mana sizga aytmoqchi bo'lgan gapim shu singlim. Shuning uchun bugundan e'tiboran, hozirdan e'tiboran qaddingizni bitta rostlangda, mana hozir telefonda eshitadigan bo'lsangiz ham, ishonchim komil, qaddingizni kuchaytirib eshitib turibsiz bizni. Qaddingizni bir tiklang. Bir qomatingizni to'g'rilangda, bitta tabassum qilib qolgan ekspertlarning fikrini eshitib, shu bilan shu tabassum sizdan qaytmasin va egiz qomatingiz egilmasin shu bilan, singlim. Rahmat. Abdujabbor aka. Mana hozir Mukarrampa har ko'rsatuvda ta'kidlaydilar va chindan ham bugungi kunda ayollarga bo'layotgan e'tibor davlat siyosati darajasida. Ularning haq-huquqlari, ularni erkinligi. Masalan, bizga qo'ng'iroq qilgan murojaat egasi ham mana shu ayollardan biri. To'g'rimi? Huquqshunos sifatida qanday taklif, tavsiya berasiz, qanday yo'l-yo'riq ko'rsatasiz bu qizga? Men avvalambor huquqshunos va deputat sifatida gapirmoqchiman. Marhamat. Konstitutsiyani o'zida ayollarga katta e'tibor berilgan, Shahloxon. Opamiz ham aytdilar, haqiqatan ham. Mana yaqinda Senatda ham yig'ilish bo'lganda, Senatda raisimiz Tanjila Kamalovni ham aytdilarki, har bir muammoni o'sha mahalliy kengash deputatlari hal qilsin. Chiqsin xalq. Murojaat qildilar, chiqsin-da, bularni deputatlarning vazifasi aholini muammosini tepaga chiqarish. Bularni agar imkoniyati bo'lmasa, chiqa olmasa, sallab chiqlar endi. Bizga shunaqa vazifa qo'yildi. Men aytmoqchiman, singlimga tavsiyam avvalambor mahalliy kengash deputatingiz bor sizni. Chiqib nima muammoingiz bo'lsa, shu muammolaringizni hal qiling shu deputat orqali. Qayerdan topadi? Kimga murojaat qiladi? Mahallaga, mahalladan biladi birinchidan. Ikkinchidan, farzandlarini agar tekshirtirib, agar kasal bo'lsa, mana har bir mahallada aynan shunaqa ro'yxat bor. Kasal farzandlarga ro'yxat qilinadi-da, hokimiyatdan moddiy yordam beriladi. Ariza bilan chiqqandan keyin beradi moddiy yordamini. Hisob kitobini ko'rsatib, hammasini mana shunaqa kasalxonaga yotibotdi deb ko'rsatsa, hokimiyat yordam beradi. Shunaqa ro'yxat bor. Biz o'zimiz ham balki yana bitta katta narsani aytmoqchimanki, saraton kasalligiga uchrash ayollarda nimaga ko'p bo'yapti? Singlim, eshitib oling yaxshilab. Bizani hududda ham, bizani mahallada ham, Yunusobodda ham juda ko'p saraton kasalligi. Men analiz qilib chiqsam, hammasi ruhiyatdan kelib chiqadi. Aynan ruhiyati tushib ketib, siqilib, mashina orqasidan ayollarning saraton kasalligi kelib chiqyapti.
Shuning uchun siz o'zingizni avvalambor ehtiyot qiling. Ertaga bir narsa bo'lib qolsangiz, sizni bolangizga kim qaraydi? Onangiz mana bunaqa ahvolda. Siz oyoqqa turib hammasini ko'tarishingiz kerak. Birinchidan o'zingiz sog'lig'ingizga ehtiyot qiling. Ikkinchidan yana bir sizga tavsiyam. Farzandingizni shunaqa tarbiyalayinki, Xudo xolasa shunaqa katta bir O'zbekistonga xizmat qiladigan bir katta mashhur inson bo'lib ketsin. Bir katta rahbar bo'lib ketsin. Ertaga shuni tan olmagan otasi bu meni bolamidi? Bu meni farzandim deb keladi shu bolani oldiga. Masjidda siz katta yutuqda bo'lasiz. Shu bolani oldiga kelganda shu ota, bu meni o'g'lim. Bunaqa nomardli o'zi men aytmoqchi emasman, chunki men shu sohani ichida yuraman. O'zini bolasini alimentiga pul to'lamaslik uchun farmonni ishga kiradi, rasmiy ravishda ishga kirib oladi, ozgina pul beradi, yoki bolasiga g'amxo'rlikni qilmaydi, o'zini zurriyoti, o'zini bolasi, qo'shnini bolasi emas. Men aytmoqchimanki, lekin shu farzandlar katta bo'lib, rahbar bo'lib, katta mashhur odam bo'lib ketganda, bu meni bolam, bu meni farzandim deb gapirib yuradi hammaga. Ana o'shanda bilinadi. Men aytmoqchi bo'lganim, singlim, farzandingizni yaxshilab tarbiya qiling. Xudo xolasa, davlatimiz tomonidan mana hozir shunaqa o'quv markazlari bor, men sizga aytib qo'yay. Menga bir raqamlarimni olasiz. Men sizga bir o'quv markazlarini beraman. Har bir viloyatda tashkil qilingan shunaqa o'quv markazlari bepul o'qitishadi. Bolalarni tilga, hunarga, hamma narsaga mana shunaqa shart-sharoitlar yaratilgan bizda. Mana shunaqa aynan bepul o'qitib, shu farzandingizga kerakli sohani, kerakli narsani o'rgatishadi. Ertaga ish topish masalasida ham davlatimiz tomonidan shunaqa hozir ishxonalar, shunaqa bir tashkilotlar tashkil etilyaptiki, sizga o'xshagan ehtiyojmand oilalarni farzandlarini salohiyatiga qarab ishga joylash bo'yicha yordam berilyapti. Mana shunaqa joylardan ham foydalaning. Singlim, hozir bizda ko'p shart-sharoitli sizga o'xshagan qiynalganlarga yordam berish juda katta e'tibor berilyapti. Shu narsaga singlim siz ham e'tibor berib, shu narsadan foydalanishni sizga tavsiya qilaman. Rahmat. Madina, balkim o'sha yaqinim deb o'ylayotganlaringiz go'yoki sizni ma'lum bir sabablar bilan nikohlab olgan va uyiga olib kelib go'yoki niqob ostida turmush qurdik degan so'zni chiqarganlar balkim sizni o'ylamas. O'zini vijdonini sotib deydimi bunday insonlarni bilmadim, lekin mutaxassislarimiz aytishayotgandek butun bir jamiyat siz haqingizda qayg'uryapti. Siz kabi ayollar haqida. Siz kabi insonlarning kelajagini o'ylash bugungi kunda siyosat darajasiga chiqarilgan. Muhimi psixologimiz aytganlaridek, hech qachon tushkunlikka tushmang va mana shu holatlarga e'tibor bersangiz, albatta bu kunlar o'tib ketadi. To'g'rimi Mukarram opa? Ha. Hozir bitta narsani so'ramoqchi edim, mayli. Qo'shimchangizdan keyin so'rayman. Yo, chunki biz hozir Madina xonga yaxshi tavsiyalar berdik. Qaynata qaynanaga ham ikki og'iz gapirib qo'yadigan gapimiz bordi. Bilasizmi, ayniqsa inson yoshi katta bo'lgan sari orqaga ko'z tashlaydi, o'ylay boshlaydi. Hayotimda nima qildim? Agar shu savolni bermagan bo'lsa, u inson emas. Inson borki, hayotimda kimga yaxshilik qildim, kimga yomonlik qildim? Yomonlik qilgan odamlar bor inson qariligi hech ham yaxshi o'tmaydi. Shuning uchun mana hozir yoshroqlarga qarab aytmoqchiman-da, kimki bolasini baxtini o'zga bolani baxtsizligi hisobiga qurmoqchi bo'lsa, qarishini o'ylasin. Yoshi katta bo'lganda ana o'shani o'ylab, chunki men bilaman-da, qancha-qancha telefonlar bo'ladi, so'rashadi. Mani hozir tinch qo'ymayotgan narsa mana shu shunaqa ish qilgan edim, nima qilay, uyqum yo'q deb. Mana dinimizdan aytib beradilar, tavba qiling deb. Lekin zamonaviy nuqtai nazardan, dunyoviy nuqtai nazaridan iloji boricha birovga bizga yoshligimizdan, hattoki shu narsa hadisda yozilganini bilmagan vaqtimizda ota-onamiz o'rgatgan, birovga yaxshilik qil. Yaxshilik qilish qo'lingdan kelmasa, yomonlik qilma. Mana shu narsa hammaning xayolida turishi kerak. Birinchi navbatda
yaxshilik qil, yaxshilik qilish qo'lingdan kelmasa, yomonlik qilma. Yomonlik qilganlar, mana hozir shu qaynota qaynanani men yomonlik qildi deb o'ylayapman va haqiqatan ham shunaqa. Bir inson emas, uni orqasida hattoki o'g'lini hayotini ham barbod qilishyapti. To'g'ri, vatan tarbiyalab oladi, kelajakda juda yaxshi inson bo'lib chiqishi mumkin. Lekin shu qaynota qaynana vijdoni oldida pok bo'lishi istasa, qariganda tinch uxlashi istasa, hech qachon birovni baxtsizligi hisobiga boshqa odam baxtli bo'lmagan. Hayotda bunaqa narsa umuman bo'lmagan. Mana shu hammamizni yodimizda turishi kerak. Rahmat va bu so'zlaringiz ham umuman har bitta ekspertning so'zlari albatta Madinaga taskin bo'lyapti. Hali suhbat so'ngida o'zi yana bu narsa haqida gapirar va yana bitta narsani aytmoqchi bo'lganim Muhammadxon aka. Mana shu ekspertlarimiz aytganlardek, bugungi kundagi buni kechirayotgan holatini ertangi kunda baxtli kunlari bordir, lekin bundan ham eng bir quvonarlisi desak ham bo'ladi, buni mana shu sinovlarga sabr qilishining evazi. Mana shu haqida so'ramoqchi edim. Bu ham albatta har qanday so'z, gap, hozir asosli gap so'zlar taskin bo'lishi tabiiy. Albatta dinimizda sabr juda ham katta bir ne'mat sifatida bizga baho sifatida ko'rsatiladi. Hattoki maqollarimiz ham shunga qaratilgan. Sabrni tagi sariq oltin deyishadi. Biz diniy tomondan aytgan bo'lardiki, sabrning mukofoti jannat bo'ladi. Ulamolardan birlari aytgan ekanki, inson umri juda qisqa. 70 yilgina yashaydi, bor yo'q, o'rtacha. Yoki 80 yil, yoki 90, 100 yilgacha yashaymiz, deylik. Nima uchun inson qisqagina umrida yoki abadiy jannatga yoki abadiy jahannamga hukm qilinadi? Umr qisqa-ku. Unga beriladigan jazo yoki mukofot ham shunga yarasha bo'lish kerak-ku, degan bir savol qo'yiladigan bo'lsa, ulamolar juda chiroyli javob berishgan ekanda. Inson agar 100 yil umr kechirsa ham debdilar, hamma davrni boshidan o'tkazib bo'ladi. Yoshlik davri, o'spirinlik davri, ulg'aygan davr, keksalik davri. Agar inson shuncha umr kechirib haq yo'lni topgan bo'lsa, demak Alloh unga yana 1000 yil umr bersa ham buni yutug'ini ustiga yutuq qo'shilaveradi, hech qachon bu orqaga qaytmaydi. Shuning uchun inson qisqa 100 yil umr ichida abadiy jannatga sazovor bo'lishligi bu adolatdan degan ekan. Va aksincha inson shuncha qisqa umrida abadiy jahannamga, jahannamdagi azoblar endi shunaqangi darajada ta'rif qilingan, juda endi insonni mana shunaqangi eshitsa qiynaydigan darajadagi azoblar bor. Aytadilarki, inson qisqa umri mobaynida abadiy jahannamga erishi mumkinmi? Mumkin dedilar. Chunki inson mana shu to'rtta davr bosqichida ham to'g'ri yo'lni topa olmasa, ha? Hozir mana yosh falon yoshga borgan insonlar bilan gaplashyapmiz. 59 yosh. To'g'ri yo'lni topa olmasa, buni umrini Alloh yana 1000 yilga ziyoda qilsa ham bu to'g'ri yo'lni topa olmaydi. Zulmiga zulm qo'shiladi, adovatiga adovat qo'shiladi. Insonlarga tobora yomonlikni ziyoda qilib boraveradi bu insonlarning umri ziyoda bo'lsa deydilar. Ana shuning uchun bu narsa ham adolatdan deydilar. Ana biz aytmoqchi bo'lgan holatimiz singlimizni sabrlarini mukofoti jannat. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadigan so'z bilan Qad sami'allohu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan bir ayol talashib qolgan ekanlar. Shunda Alloh taolo oyati karima tushiryaptiki, Alloh taolo siz bilan talashayotgan ayolni ovozlarini eshityapti. Vallohu yasma'u tahawurakuma. Ovozlar emas, harflarini eshityapti Alloh taolo. Men umid qilaman, singlimizni har bitta nolalari, har bitta so'zlar Allohning huzuriga yetgan. Hazrat Umar shu ayol bilan gaplashgan ekanlar. Hazrat Umar xalifa bo'lib otda ketayotgan paytlarida shu ayol pastda turib, "Voy Umar, yaqinda yosh bola eding, Umarcha eding, keyin katta bo'lding. Endi hozir musulmonlarning amiri bo'layapsan." Soatlab nutq qilganda Hazrat Umar indamasdan eshitib turgan ekanlar. Shundan yonlardagi odamlar aytgan ekan, bir qari ayolni gapini eshitib, shuncha vaqt soatingizni yo'qotyapsiz, musulmonlar rahbarisiz, xizmatingiz ko'p deganda jim bo'ldi degan ekanlar.
bu ayolni nolasini Xudo eshitgan. Nima uchun Umar eshitmaydi? Agar bu ayol ertalabdan kechqurungacha yoki bir necha kun gapirsa ham Umar o'zini joyidan qo'zg'almasdan bu ayolni nidosini eshitadi degan ekanlar. Shuning uchun dinimizda ayollarning qadri yuqori. Mana shu singlimizni bugun hamma eshitdi. Oddiy misol, o'zimiz ichimizda bugun hamma eshitdi va hamma yordam berishni xohladi. Bu Alloh taoloni o'sha singlimizga qilgan taqdirlarimi emasmi? Alloh taoloni mana singlimizga ko'rsatgan yordamlari emasmi? Boshlanishligi biz ko'rib turganimiz. Shuning uchun umidimiz borki, singlimizga Alloh taolo bu dunyoda ham ko'p ne'matlar bersin. Oxiratda ham aziz mukarram qilsin. Va mana shu sabrlariga yarasha dunyoda ham ajr bersin, oxiratda ham ajr bersin. Biz faqat oxiratdagini so'ramaymiz. Rasululloh aytganlar, ummatlarim dunyoni ham so'rasin, oxiratni ham so'rasin deganlar. Robbana atina fid dunya hasana, Robbim biz bu dunyoda ham yaxshilik ber va fil oxirat hasana, oxiratda ham yaxshilik ber. Mana shuning uchun singlimizga faqat mana shu duoni, faqat mana shu tabrigini tilab qolgan bo'lardik. Albatta har bir inson qo'ldan kelganicha yordam berishga tayyor. Va Muhammadxon aka xohlagan bo'lardim, mukarram pam aytganlardek, o'shanday bir xayollar bo'sag'asida turganmi? O'shanday bir holatlarni amalga oshirishni o'zicha niyat qilib qo'yganlar bo'lishi mumkin-ku, hech bo'lmaganda bularniki-ku bo'lmapti. Hech bo'lmasa shunday insonlar tavba qilsa bo'lar, o'shalarga ham aytar so'zingiz. Dinimizni aytar so'zi bo'lsa. Albatta, inson yashar ekan hech qachon kechamasdi. Mana shu misolni juda yaxshi ko'ramiz. Taqdir haqidagi misolni. Taqdirni hech kim bilmaydi avvalos. Lekin shunaqangi bir tasavvur bilan taqdir nimaligini bildirish uchun shunaqa bir chiroyli misol keltiriladi-da. Bir shogirdlar ustozdan juda ko'p ilm olishgan ekan, ustozi fazilatli odam ekan. Hammalari bir kechada tush ko'rishibdi, ustoz jahannamga hukm qilingan, jahannamda azoblanyapti. Shogirdlar uyg'ongan hammasining tushi bir xil, bir-biriga aytishgan, aytaylikmi ustozga, aytmaylikmi? Aytmaylik desa, ustoz qancha ilm o'rgatgan, aytaylik desa, bu so'zni gapirish qiyin, ustozdan chaqirib aytishibdi, ustoz, hammamiz shunaqa tush ko'rdik. Siz jahannamda ekansiz, azoblanayotgan ekansiz deganda, ustoz juda chiroyli javob bergan ekan. Qarang, hech kim taqdirini bilmaydi, lekin bilgan taqdirda ham qanaqa qilib javob berishlikni ilmini shuni o'rgansa bo'ladi. Ustoz aytgan ekanlarki, men-ku taqdirimni bilmayman. Menga yuklatilgan narsa majburiyatni bajarish. Men bandalik majburiyatimni bajaraveraman. Taqdirini Alloh taolo hal qiladi. Bu narsaga biz aralashmaymiz, o'zidan solih amallarda davom etgan ekanlar. Ertasi kun hamma tushlar mana shu shogirdlari jannatda ko'rgan ekan ustozlarini. Bu shu to'g'ri fikrlash, to'g'ri yondashuv va to'g'ri qadam tashlash deyiladi. Ana shuning uchun aytmoqchi bo'lganimiz, xato qilganlarimizga hech qachon kech emas. Hech qachon kech emas. Bugun shu fikrimizdan qaytishligi niyat qilsak, Alloh taolo bizga yaxshilik eshiklarini ochib qo'yaveradi. Shuning uchun mana shunaqa zulm qilgan, boshqalarga jabr qilgan, boshqalarga zug'um o'tkazgan insonlar agar mana shu holat eshitilib, shu holatga guvoh bo'layotgan bo'lsalar, bugun niyat qilaylik. Umrim bor ekan, imkoniyatim bor ekan. Mana shu dunyoda xatoimni to'g'rilash Alloh taolo menga nasib qilgan deb har birimiz o'zimizga va'da berishimizni Alloh taolo nasib etsin. Rahmat. Bildirilgan fikrlar, mulohazalar, ishtirok uchun, taklif va tavsiya uchun bitta ayolni taqdiriga befarq bo'lmaganingiz uchun rahmat aytamiz. Ana shunday ezgu yo'lda qadam tashlashdan hech qachon charchamang, salomat bo'ling. Madina, ko'rsatuv yakunlandi. Efir vaqtimiz tugab boryapti. Marhamat, fikrlar yakunida nima demoqchisiz? Qo'ng'iroq avvalidagi holatingiz bilan ko'rsatuv so'ngidagi holatingizda ozgina bo'lsa ham o'zgarish bormi? Farq bormi? Bor. Marhamat. Men oyijonimga, o'zimni onamga qiz vazifasini bajaribman, o'g'limga ona vazifasini bajaribman, ayollik degimni unutib qo'yibman-da. O'zimga qaramay ham qo'yildim-da. Shu 4 yil ichida haqiqatan 4 devor ichidaman. O'zimni o'tganini o'zim bilaman, Alloh biladi. Faqat Allohga tavakkal qilib yurgan qiz bo'lman. Endi mana psixologimda akamizning gaplarini eshitdim. To'g'ri, islomshunos akamizning gaplarini eshitdim. Juda menga yaxshi fikr yuritishdi hammalaringiz. Rahmat deyman avvalambor. Bundan buyog'iga qadamni ko'tarib xursand bo'lib, xushchaqchaq bo'lib yurishga o'zimga kuch topa oldim. O'zgartirdi albatta, xursand bo'ldim.
sizlar eshitganinglarga rahmat deyman. Avvalambor mana shu ezgu niyat, ezgu ishlaring bardavom bo'lsin. Hamisha menga o'xshagan oilalarni, jar ustida turgan oilalarni, ajrim ustida turgan oilalarni yarashtirishda faqat sizlarga kuch-quvvat tilayman Allohdan. Hamisha salomat bo'ling. Sizga ham rahmat, ishonch uchun va hozir fikrlaringizni aytyapsiz. Mutaxassislarimiz ta'kidlashyaptiki, kech emas. Endigina 26 yoshdasiz. Xudo xohlasa, hali baxtingiz ham, to'kis baxtingiz ham oldinda. O'zingizni tushunadigan, sizni qadringizga yetadigan, sizni qo'llab-quvvatlaydigan mart inson hali uchrashi aniq deb mutaxassislarimiz ishonch bildirishyapti. Ilohim mana shunday bo'lsin. Farzandingizni rohatini ko'ring va yaxshi kunlaringiz oldinda ekanligiga ishonamiz va o'sha yaxshi kunlarda bizga qisqa xabarlarni yozib turing. Maylimi? Albatta. Albatta. Salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, bugun ham o'ziga xos bir mavzu muhokamasi bo'ldi. O'ziga xos bir taqdir egasi bilan suhbatlashdik desek bo'ladi. Har doimgidek har qanday mavzu bo'lmasin, xulosa chiqarish o'zingizdan. Bizning niyatimiz oilalar mundarijasi faqatgina yaxshi mavzular bilan bo'lsin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.